Man Bahriddinov Ramziddin Sadriddinovich. Pul and Paper korxonasining rahbariman. Bizni korxonamiz Yangi hayot tumanida joylashgan. Biz ishlab chiqarish bilan, ya'ni sanitar gigiyenik qog'oz mahsulotlari ishlab chiqarish bilan shug'ullanamiz. Hozirgi kunda mana bugun shunaqangi bir chiroyli tadbir uyushtirildiki, ya'ni tadbirkorlarni, eksportyor korxonalarni yig'ib Toshkent shahar soliq boshqarmasi hamda shahar prokuraturasi rahbariyati tomonidan sayyor qabul tashkil etildi. Mani bu tadbirda ishtirokim asosiysi Endi summalarni o'z vaqtida qaytarilishini bo'yicha murojaat qildim. Yana biz korxonamizda elektr energiyasi bo'yicha muammolar bo'lib turadi. Ya'ni vaqti-vaqtida uzilishlar bo'ladi. Bu uzilishlarning hisobidan bizda ishlab chiqarishimiz to'xtashi yoki bo'lmasam ishlab chiqarayotgan mahsulotimizga sifatiga juda ham katta ta'sir qiladi. Shu masalada men bularga murojaat qildim. Hozir bu murojaatimni eshitishdi vaqtida chora ko'rishga va'da qilishdi. Shu paytgacha bo'lgan muammolarni hammasini hal qilib berishdi. Men o'ylaymanki, bundan keyin bu hozirgi muammolarni ham o'z vaqtida hal qilib berishdi. Sugar Empire korxonasining rahbariman. Bizning korxonamiz asosan eksport import bilan shug'ullanadi. Bugun sektor rahbarlari bilan bugun Olmazor tumanida tadbirkorlarning muammosini hal qilishga qaratilgan uchrashuv bo'lib o'tdi. Shu uchrashuvda men ham o'zi tadbirkor sifatida o'zim muammolarimni aytdim. Endi qaytarilish bo'yicha hal qilib yordam berishadi. Asosan bu masalan bo'yicha shahar soliq boshqarmasi boshlig'i o'zlar hal qilib beraman deb va'da berishdi. Tadbirkorlarning muammolari tinglanib, joyida hal qilishga yordam berishyapti.